Hozir yana direkka chiqib ketadi. Emotsiyaga berilib gapiraman. Mana beda presschilarning eng kattalari mana shular mana. Mana shu siz beda presschi mana shunisi, bunisi mol qochiradi jala. Ko'rinar ko'rinmas trendda, o'lsa shu trend. Mani boshimni buncha joyga hali hayotda tiqmagandim. Mani boshim bunchalik orzu qilmagandi, shuncha joyga kirib chiqaman deb. Bitta qizni emchaga ko'rinib qolsa ham kallam chiqib kelyapti, блядь. Kimdir qizi bilan sevishgan yigit bundoq ko'tarib turib bitta aylantirsa, qiz yubkasi sal ko'tarilib qolsa, mani kallam chiqib kelyapti, блядь. Bu yoqda qarasa, haligi hamma joyda mani kallam, uyalib ketdim, ey, o'sha. Yana kamiga o'sha kuni пидарас kal bo'lgan ekanmanda. Хотя бы bir chochim bo'lmagan ekan o'sha kuni. Shuncha million odam ko'rishini bilganimda sochlarimni sal причёска qilib turib, ani sal o'zimga qarab turib qoshlarimni nima deydi, tarabmi yo bir bunaqalar qilib turib, уход lar qilib turib, keyin ko'rinar ko'rinmas dirdim. U yoqda bila bir fantamas Joni Sinsga o'xshaymanda anavi. Sixda chiqadigan bitta kishi bor, Joni Sinsmi degan. Adashmadimmi? Yoshlar yaxshiroq biladi. Joni Sinsmi degan bitta aka bor. Bir qarasang doktor bo'ladi u kishi. Bir qarasang anu santexnik bo'ladi bir qarasang. O'sha kishiga o'xshab qolganman haligi joyda. Ko'rinar ko'rinmas. Kim zeriksa bironta videoni turib, az kallasini qo'yib, shuni qo'yib yubor deyapti. O'zi choyxonada o'tirib osh yeb, bugun post qo'yishim kerak. Erindim, ijod ham qilmayman. Nima qilamiz? O'ng qo'liga aytsa, o'ng qo'li ham ana az dalbay bor deyapti. Ya'ni kallasi bor deydi. 2 sekund ko'rinar ko'rinmas. Shuni deydi, manmi deydi. Qiz deydi, ag'dar sakrayotgan joyida deydi. Sekin rangi ya ko'rinar ko'rinmas. Shunga deydi, shunga montaj qilib yuboring desam, osh yedim o'zing qilib shuni qo'yib yubor. Mana shu.